500 dollar beraman. Agar kimni tug'ilgan yili bilan tug'ilgan sanasi meniki bilan bir xil bo'lsa, kommentariya qoldiring, ko'ramiz. Agar haqiqatdan ham bir xil bo'ladigan bo'lsa, 500 dollar o'zim olib borib beraman O'zbekiston любой точка siga. Gap gap, unaqa maydalashmaymiz, boshqa qilmaymiz. Shunchaki shundoq tug'ilgan yilingiz bilan sanangizni yozib ketasiz, bo'ldi. Beshta do'stingizni отметка qilasiz, menga подписаться bo'lasiz. Shu o'sha. Lekin borganda обязательно pasportinglarni ko'raman. Chunki ko'plar aldashi mumkinda, to'g'ri tushunasizlar. Bu hali bunaqa kontent hali tarixda bo'lmagan. TikTok tarixida bo'lmagan. Men qilaman. Gap gap. Shundoq boramiz, 500 dollar shitir sanayman. Mayda chuyda qilmaymiz. Faqat boyagi aytganimdek, tug'ilgan yilingiz bilan tug'ilgan kuningiz meniki bilan bir xil bo'lishi kerak. Yana nima deymiz? Hech kimga подписаться bo'lib o'tirmang. Faqat menga подписаться bo'lasiz. O'sha kommentariyani yozasiz, repostmi nima bolalarni bosasiz, короче, ko'ramiz. 2 kun qarayman, har bitta kommentariyaga javob yozaman. Gap gap, vaqt ketdi. Hammaga omad. Kim omadi bor ekan? Qani ko'raylikchi. Men bilan bir xil yilda, bir xil sanada tug'ilganlar bor ekanmi? Ko'ramiz. Let's go, jigarlar. 500 dollar beraman. Agar kimni tug'ilgan yili bilan tug'ilgan sanasi meniki bilan bir xil bo'lsa, kommentariya qoldiring, ko'ramiz. Agar haqiqatdan ham bir xil bo'ladigan bo'lsa, 500 dollar o'zim olib borib beraman O'zbekiston любой точка siga. Gap gap, unaqa maydalashmaymiz, boshqa qilmaymiz. Shunchaki shundoq tug'ilgan yilingiz bilan sanangizni yozib ketasiz, bo'ldi. Beshta do'stingizni отметка qilasiz, menga подписаться bo'lasiz. Shu o'sha. Lekin borganda обязательно pasportinglarni ko'raman. Chunki ko'plar aldashi mumkinda, to'g'ri tushunasizlar. Bu hali bunaqa kontent hali tarixda bo'lmagan. TikTok tarixida bo'lmagan. Men qilaman. Gap gap. Shundoq boramiz, 500 dollar shitir sanayman. Mayda chuyda qilmaymiz. Faqat boyagi aytganimdek, tug'ilgan yilingiz bilan tug'ilgan kuningiz meniki bilan bir xil bo'lishi kerak. Yana nima deymiz? Hech kimga подписаться bo'lib o'tirmang. Faqat menga подписаться bo'lasiz. O'sha kommentariyani yozasiz, repostmi nima bolalarni bosasiz, короче, ko'ramiz. 2 kun qarayman, har bitta kommentariyaga javob yozaman. Gap gap, vaqt ketdi. Hammaga omad. Kim omadi bor ekan? Qani ko'raylikchi. Men bilan bir xil yilda, bir xil sanada tug'ilganlar bor ekanmi? Ko'ramiz. Let's go, jigarlar. 500 dollar beraman. Agar kimni tug'ilgan yili bilan tug'ilgan sanasi meniki bilan bir xil bo'lsa, kommentariya qoldiring, ko'ramiz. Agar haqiqatdan ham bir xil bo'ladigan bo'lsa, 500 dollar o'zim olib borib beraman O'zbekiston любой точка siga. Gap gap.